Natanz yadroviy inshootidagi portlash Eron strategik obyektlaridagi so'nggi sirli hodisalardan biri bo'ldi. Natanzda nima bo'ldi? Uranni boyitish obyektida 2-iyul kuni yong'in ro'y bergan. U salmoqli shikastga sabab bo'lgani xabar qilindi. Natanz Eronning eng katta uranni boyitish obyekti hisoblanadi. Yong'in sababi kiber sabotaj yoki qudratli bomba deb ataldi. Bu hodisa ortida Isroil va AQSh turibdi degan gumonlar bildirildi. Nega Isroil va AQSh ayblandi? Chunki Isroil bilan AQSh Eronning yadroviy dasturini tahdid deb ko'radilar va Eronga hujumda ular birinchi marta gumonlanayotganlari yo'q. Yaqinda Eronning yadroviy inshootlari, neftni qayta ishlash zavodlari va elektr stansiyalarida bir necha portlash va yong'inlar kuzatildi. Ularning hammasi ortida boshqa davlatlar turibdi degan gumonlar tarqaldi. Eron o'z yadroviy dasturini tinch maqsadda ekanini ta'kidlashiga qaramasdan, Eron bilan Isroil va AQSh o'rtasida taranglik ortgan. Hozir nima bo'lyapti? Isroil hujum deb guvon qilinayotgan hodisalarga o'zining aloqadorligini rad ham etmadi, tan olgani ham yo'q. Eron agar tashqi aralashuv tasdiqlansa, shunga mos javob qaytariladi demoqda.